Benim ismim Bahtiyor Bazarbekov. Üçte farzandım bor. Dörtüncüsünü kütüyarmız. Bolaligimden görüş kabiliyetim 5% bo'lgan. Ammo shunday bo'lsa ham, jamiyatning to'laqonli a'zosiman. Va sport, biznes bilan shug'ullanaman. Hujjatli filmlar rejissyoriman. 5% ko'rish nima ekanligini sizga tushuntiray. Qog'oz uchun mo'ljallangan mana shu faylni 3 marta o'rab, u orqali olamga qarang. Ko'rish qobiliyatimning nogironligi bolaligimda bor. Chunki bu nasliy katarakta, nasliy kasallik. Bu otamdan o'tgan, oilamizda 3 kishida shunday kasallik bor. Men, akam va opamda ko'rish qobiliyatimiz bo'lgandan shunday bo'lgan. Ammo hayotdan zavq olib yashashda davom etyapmiz. Ota-onam biz to'laqonli hayot kechirishimiz, to'liq mustaqil bo'lishimiz, o'z imkoniyatlarimizga ishonishimiz va velosiped, konki, chana kabi biz xohlagan narsalarni sotib olishimiz uchun harakat qilishardi. Barchasini imkon qadar olib berishardi, chunki ular boy emasdi. Qozog'iston ko'rlar jamiyatida onam birinchi smenada, otam ikkinchi smenada ishlardi. Biz internetda o'zimiz o'qiganmiz. Shundan so'ng Qozog'iston davlat yuridik akademiyasiga o'qishga kirdim. Va butunlay o'zgacha olamga tushib qoldim. Hayotimda tub o'zgarish sodir bo'ldi. Dunyo qarashim keskin kengaydi. Mehnat faoliyatimni akam bilan 13 yoshimdan boshlaganman. Eski bozorda limonad sotganmiz. Mehnat yo'limiz yig'ib qo'ygan pullarimizga yozda 2 butilka ichimlik xarid qilib, qimmatroqqa sotishdan boshlandi. Pul aylanmasini oshirdik. Maktab boshlanishigacha pul yig'dik. O'zimizga kiyim sotib oldik. Bu ota-onamga katta yordam bo'ldi. Tadbirkorlik bizda shunday kurtak olgan. Yashirib o'tirmayman, 90-yil yillarda vaziyat juda og'ir edi. Ishonamizga pistolet tirab, qo'rqitishgan, sotish uchun olgan tovarimizni, pullarimizni olib qo'yishgan. Aldashgan, bunday holatlar ko'p bo'lardi. Ularni hayotga chidamlilik sinovlari deyish mumkin. Bu imtihonlarga bardosh bera olsang, yuqoriroq darajaga chiqa olar ekansan. Buni hayot deydilar. Hayotda bu har doim o'zingni yengishing kerak. Kechagidan yaxshiroq bo'lib boraverishing lozim. Cheklovlarsiz sport loyihasi 2016 yil paydo bo'ldi. Men o'shanda shaxmat bo'yicha respublika musobaqalarida ishtirok etdim. Biz odatiy sport va insonga munosabatning qabul qilib bo'lmas darajadagi og'ir sharoitlarda o'ynaganmiz. Deyarli qorong'i bino berilardi. Sovuq va inventarlar yetishmasdi. Masalan, buzilgan soatlar yoki shaxmat taxtasida piyoda yetishmasa, hakam hozir kimdir piyodani oladi. Keyin senga beramiz derdi. Men shunda bunday bo'lmasligi kerak deb o'ylay boshladim. Nogironlar orasida sportni yuqori darajaga chiqarish g'oyasi tuni kun menga tinchlik bermadi va ham fikrlar ham tez to'plandi. Bahtiyor o'zining mashhur velomarafonlarini tashkil qila boshlagandi. Unda mana shunday g'oyalar, ijodkorlik bor edi. Ba'zan u mayda-chuydalarni, texnik masalalarni payqamadi va bu masalalarda uni qo'llab-quvvatlash, jamoani tuzishga yordam berish kerak edi. Ushbu bosqichda uning taklifi bilan bu ishga qo'shildim va bu ishlarni biroz bo'lsa-da rivojlantirishga muvaffaq bo'ldim. Bolaligimizda ham velosipedimiz bo'lardi. Akam ikkalamizga velosiped olib berishgandi. Biz Almatidan Qapchag'aygacha borishni orzu qilardik. Bilasizmi, bu haqiqatda orzu bo'lgan.
hatto ki maqsad ham emas. Keyinroq cheklovlarsiz sport paydo bo'lgach, bu orzuni maqsadga aylantirdik va uni juda tez amalga oshirdik. Agar biror maqsadga erishib, olg'a yurishda davom etmasang, marraga erishganday bo'lasan. Va bu yog'iga nima qilish kerakligini bilmay, orada bo'shliq paydo bo'ladi. Yana bir maqsadga erishmay turib, o'zimiz uchun boshqa maqsadlarni belgilab oldik. Almatidan Nur Sultonga borib, bu ikki poytaxtni birlashtirmoqchi bo'ldik. Va ushbu challenge'ga, flash mobga imkon qadar ko'proq odamni jalb qilishni xohladik. Biz baribir o'zimizning ilk Velop marafonimizni amalga oshirishga qaror qildik. Va Nur Sultongacha 9 kunda yetib bordik. Bu yo'lni hech qanday jarohatlarsiz, sezilar-sezilmas talofatlarsiz bosib o'tdik. Oson bo'lmadi albatta. Buni oldindan bilsak ham shu ishga qo'l urdik. 2017 yilda esa ushbu velomarafonni yana ham professionalroq o'tkazdik. Ikkinchi tadbirda birinchi prezident fondi qo'llab-quvvatladi. Ommaviy axborot vositalari qo'shildi. Va ularning xizmatlari tufayli biz haqimizda bu loyiha haqida odamlar gapira boshladi. Va o'sha yili biz tanlovda yutdik. Yilning eng yaxshi ijtimoiy loyihasi bizniki bo'ldi. Grant oldik va uni Almaty Issiqko'l xalqaro velomarafonni o'tkazishga sarfladik. 2018-2019 yillarda Nur Sulton Parij velomarafonini o'tkazishga qaror qildik. Ishtirokchilardan hammasining ham ko'zi ojiz emasdi. Oramizda bizga ovqatlanishga, chodir tikishga, mashinalarda olib yurishga yordam berishni maqsad qilgan ko'ngillilar, hamrohlar bor edi. Tandem sportning juftlik turi bo'lib, unda ko'rmaydigan odam velosipedning orqasidan o'tiradi. Ko'radigan ishtirokchi esa hamrohlik qiladi. Ikkalasi ham pedalni aylantiradi. Uyg'unlikda mehnat qilgandagina yaxshi natijalarga erishish mumkin. Men o'zimga ko'pincha bu nimaga kerak degan savol berardim. Yordam berish, jamoatchilik ishlari bilan shug'ullanish menga nima uchun kerak? Chunki jamoatchilik bosimi bor. U biznesga kuchli ta'sir qiladi. Nur Sulton Parij velomarafoniga tayyorlanganimda ishim bilan deyarli shug'ullanmadim. Juda qiyin bo'ldi. Ba'zan uyga ubi sotib olish uchun ko'zimda yosh bilan o'g'limning pullarini olib turishga to'g'ri keldi. Shunday holatlar ham bo'ldi. O'shanda o'zimdan boshqalarga yordam berish uchun oilamga shunday munosabatda bo'lish huquqiga egamanmi deb so'rardim. Для того, чтобы помочь другим людям. Qisman shu savollarga javob topgandirman. Ammo hozir ham to'liq javob bera olmayman. Просто вот до 2016 года я с 2002 года занимаюсь бизнесом. 2002 yildan 2016 yilgacha biznes qilganman. Studiyamiz Milanda, Rossiyada xalqaro mukofotlarni qo'lga kiritdi. Birinchi prezident imzolagan diplom bor. Bu ishlarimga ham korporativ mijozlar, ham xususiy shaxslar iliq fikrlar bildirishgan. Ammo shunday bo'lsa ham nimadir yetishmasdi. Ish bor, yaxshi topyapman. Ko'p narsaga qurbim yetadi. Biroq mendan keyin nima qoladi? Останется, чем будут мои гордиться мои дети? Что Балаларым нима билан фахрланади? Умуман ҳаётнинг маъноси нимада? Мана шу саволларни ўзимга анча кеч бера бошладим. Лекин шу саволларни ўзимга берганимдан бахтлиман. Чунки айни вақтда уларга қайсидир маънода жавоб берасан.
Кейін жолдар сен үшін ашылады. Ва хазір анық білемен ки, хар қандай халатта хам, айлам, балаларым аш қалмаслиги үчүн бір бөлек нон сатып алышқа күч, имконият топа аламын. Кимгадир ёрдам берип, янада күчейямиз. Самимироқ бўлиб борамиз. Менимча, бу жуда кучли амалиётлардан бири. Қанчалар ўзини ўйлашдай туйилмасин, у сизни такомиллаштиради. Бахтиёр ажойиб инсон. Уни болалар ҳам яхши кўради. У ҳамма болаларни яхши кўради. Уларни олиб юради. У анчагина романтик. Ҳар доим гул совға қилади. Кутилмаган совғаларни ўйлаб топади. Эрталаб туриб барчамизни "Бўлинглар, кетамиз" деб шошилтиради. Кутилмаган жойга олиб боради. Бир қарасак, ҳаво шарида учаётган бўламиз. Той олдидан қариндошлар, "Ўзинг тушунасан, унга тегиб афсусланмайсанми?" деб сўрашган. Умуман иккиланмаганман. Буни севги десалар керак. Чунки умуман хавотир бўлмаган, икланиш ҳам. У билан қўрқмайман. Ҳар доим ўзига ишонган дадил инсон. У билан 2006 йилда танишганмиз. 2008 йил тойимиз бўлди. 2009 йил катта ўғлим дунёга келди. Қайлиғимнинг кўриш қобилияти жойида. У менинг ҳолатимдан бехабар эди. Турмушимизнинг дастлабки йилларида кўриш қобилиятим қанчалар ёмонлигини билмаган ҳам. Бу нарсани айтганимда, у наҳотки шунчалар бўлса деб йиғлаб берганди. Ҳа, шундай эди. Буни бошқа ҳолат билан таққосса бўлмайди. Мен ҳаттоки 100% кўриш қанака бўлишини билмайман ҳам. Мехнику ана қоқа оламан. Аммо турмушда фойдам тегармикан? Уйдаги майда чуда барча ишларни қиламан. Yaqinda o'g'lim bilan bir yangi yil gulchambari elektr uskunasini ta'mirladik. O'tgan yili u bilan birga yangi yil gulini kavsharlagan edik. O'g'lim yordam berdi. Ikki farzandimda nogironlik bor. Katta o'g'lim sog'lom. Kichik o'g'limni operatsiyaga olib borganimda yig'ladim. Ammo o'zim bunday bosqichlardan o'tganman. Ko'rish qobiliyati kuchsiz bo'lgan va umuman ko'ra olmaydigan odam baxtli bo'lishi mumkinligini bilaman. To'liq sog'lom bo'lgan odam ham baxtsiz bo'lishi mumkin. Bu menga ma'lum. Biroq o'z farzandlaring bilan shunday holat sodir bo'lsa, bu umuman boshqa masala. Yana o'zimga savol bera boshladim. Umuman olganda o'zimga savol berishni yaxshi ko'raman. Savollarim shunday bo'ldi. Nega bunday bo'ldi? Nega aynan shunday holat sodir bo'ldi? Hayot bu bilan menga nima demoqchi? Taqdir, koinot mendan nimani xohlaydi? Судьба вселенной. Я понимал, что может родиться ребенок. Farzandlarim shunday nogiron bo'lib tug'ilishi mumkinligini tushunardim. Chunki bu kasallik nasldan naslga o'tadi. Va biz bunga tayyor edik. Bizga yana ham kattaroq mas'uliyat tushishini bilardim. Rafiqam bilan birga ushbu mas'uliyatni to'laqonli ado etishimizga ishonaman. Va mening bolalarim ham jamiyatimizning to'laqonli a'zolari bo'ladi.